Генри Форддан хикматли сўзлар. Бутун дунё сенга қарши бўлганда самолёт шамолга қарши юқорига қараб парвоз қилишини унутма. Генри Форддан. Энг яхши иш бу юқори ҳақ тўланадиган хобби. Вақт бекор сарфланишини асло ёқтирмайди. Omadsizliklar hammasini qaytadan va ko'proq aql bilan boshlash uchun sabab bo'ladi. Haqiqiy omadsizlik sharmandachilik emas, omadsizlikka yo'l qo'yishdan qo'rqish, mana bu sharmandachilik. Ishni bo'lib-bo'lib qilsangiz, bundan osoni bo'lmaydi. Oylikni beradigan ish beruvchi emas, u atiga pul taqsimlaydi. Oylikni beradigan mijoz. Sifat bu hech kim qaramay turganida ham biror ishni to'g'ri qilish. Insonlar mag'lubiyatga uchragandan ko'ra ko'proq taslim bo'ladilar. Agarda men faqat insonlar mendan istaganlarni qilganimda, ular haligacha aravalarda yurgan bo'lardi. Kelajak haqida o'ylash yanada ko'prog'ini qanday qilish mumkinlik haqida doimo fikr yuritish natijasida aql shunday holatga keladiki, bunda hamma narsaning imkoni bordek tuyuladi. Qarlar doimo yoshlarga pulni tejashni maslahat qilishadi. Bu yomon maslahat. Chaqalarni yig'mang, o'z rivojingizga sarflang. Men 40 yoshga yetgunimcha hayotimda 1 dollar ham tejamadim. Ishtiyoq bo'lganda siz barchasiga erisha olasiz. Ishtiyoq bu ko'zlaringiz chaqnashi, jadal bosgan qadamingiz, g'oyalaringizni ro'yobga chiqarish uchun to'lib toshayotgan quvvat va irodangiz. Ishtiyoq butun taraqqiyotning asosidir. Faqat u bilan siz muvaffaqiyatga erisha olasiz. U bo'lmasa sizda faqat imkoniyatlar mavjud. Bunday g'alati insonlar hamma joyda mavjud. Ular kechagi kun ortda qolganini bilishmaydi va har kuni miyasida o'tgan yilgi xayollar bilan uyg'onishadi. Atrof g'oyalar bilan to'la. Ular doimo sening miyangga kirib keladi. Siz shunchaki nima xohlayotganingizni bilishingiz kerak. Keyin buni unutib, yana o'z ishingiz bilan shug'ullanishda davom etishingiz kerak. G'oya to'satdan paydo bo'ladi. Har doim shunday bo'lgan. Go'yoki hamma pulga olib boruvchi eng qisqa yo'lni qidirib, eng to'g'ri bo'lgan mehnat orqali yo'l haqida unutib qo'yganga o'xshaydi. Pulga ega bo'lish mutlaqo zarur, ammo pullarning maqsadi bekorchilik emas, balki foydali xizmat uchun mablag'larni ko'paytirish ekanligini unutmaslik kerak. Men uchun bekorchilikdan ko'ra jirkanch hech nima mavjud emas. Hech birimizning bunda haqqimiz yo'q. Zamonaviy hayotda bekorchilarga joy yo'q. O'tinni o'zing yorsang, ular seni ikki marotaba istadi. Inson o'zgarishni to'xtatgan paytida o'ladi. Dafn etish marosimi esa shunchaki rasmiyatchilik. Insonlarni faqat ikkita narsa ishlashga majbur qiladi. Ish haqini olish va uni yo'qotishdan qo'rqish. Omadsizliklar qo'rquv, xotirjamlik, tantiqlik va befarqlik natijasida kelib chiqadi. Qo'rquvni bartaraf etish ishonch va boylikni yaratadi. O'rningizdan turing va qurollaning. Zaiflar esa tilamchilik qilishda davom etsin. Muvaffaqiyatli insonlar boshqalar behudaga sarflaydigan vaqtdan foydalanib, oldinga qarab siljiydi.
O'tirish imkoniyatim bo'lganida hech qachon turmayman va yotish imkoniyatim bo'lganida hech qachon o'tirmayman. Dono insonlar shunchalik aqlli va ishbilarmon bo'ladiki, ular u yoki bu narsa nima uchun imkonsiz ekanligini juda yaxshi biladi. Ular negadir cheklanishga moyil bo'ladi. Aynan shu sababli men diplomga ega mutaxassislar bilan ish olib bormaslikni ma'qul ko'raman. Halol bo'lmagan yo'llar bilan raqiblarimning adabini berishni istaganimda, ularga albatta bir necha mutaxassisni tavsiya qilgan bo'lardim. Ular odatda shunchalik ko'p maslahat berishadiki, hatto ishlashga ham vaqt qolmaydi. Erkinlik bu mantiqan to'g'ri vaqt davomida ishlab o'z mehnatingiz uchun yaxshi darajali hayotni, o'z hayotiga egalik qilish huquqini ta'minlash uchun yetadigan tegishli mukofotni olish degani. Pulga chanqoq qanchalik yuqori bo'lsa, ularni qo'lga kiritish imkoni shunchalik past bo'ladi. Ammo jamoatchilik manfaatlarini o'ylab, o'z haqligingni his etib va bundan zavqlanib ishlasang, pullar hayotingda o'z-o'zidan paydo bo'ladi. Adolat istab jinni bo'lib yashash unchalik ham yomon emas. Bunda insonlar ular jinni emasligini isbotlash uchun odatda yetarlicha uzoq payt yashashadi. Reklama menga qanday natija olib kelishini bilmayman, lekin 1 dollar ishlab topsam ham uni reklamaga sarflayman. Ishlashga majbur ekanmiz, aql va ehtiyotkorlik bilan ishlashimiz kerak. Qanchalik yaxshi ishlasak, shunchalik yaxshi yashaymiz.